Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Razbek va sizlar bilan Razbek o'z kanalida ko'rishtirganidan juda ham xursandman. Hozir biz Toshkent shahridamiz. Toshkent shahridagi Red Card, ya'ni avtomobillarni ijaraga olish joyiga keldik. Ushbu joyda sizlarga hozirgi vaqtda prokat avtomobillarini qanday qilib, qaysi avtomobillar, qanday vaqt ichida, qanday hujjatlar bilan ijaraga berish to'g'risidagi ma'lumotlarni yetkazishga harakat qildik. Ko'pchilik so'ragandi buni bizdan. Endilikda hozirgi vaqtda O'zbekistonda bunaqa kompaniyalar bor, 3-4 ta yetarlicha. Ushbu joylardan biriga keldik va bizlarga hozir shart-sharoitlarini birgalikda hozir egalari bilan albatta ko'rsatib o'tamiz, ya'ni shu yerda ishlaydigan menejer akamiz bilan. Hozir klientlarga qarayaptilar, klientlarga javob berganlardan so'ng bizlarning savollarga albatta javob beradilar degan umiddaman. Videorolikdan uzoqlashmang, biz boshlaymiz. Yaxshimisiz, sog'lar yaxshimi? Mana Samarqanddan biz shu avtomobillarni ijaraga berish to'g'risida ma'lumot oldik. Endi sizlarda o'zi YouTube ga, Google ga kirsak ham sizlarni anov adresingizlar chiqyaptida, rent kart, to'g'rimi? Shu haqida o'zgina ma'lumot kerak. Bizani obunachilarimiz asosan o'sha Qozog'istondan, Qirg'izistondan keladigan mehmonlarda, ushlar uchun qanday qulayliklar bor, qanday avtomobillarni hozirgi vaqtda. Endi bu o'zi qanchadan beri boshlandi bu narsa aka? Xo'p, bizi o'zi O'zbekiston Toshkentda 2007-yildan beri transport usluga ko'rsatamiz. 2011-yildan beri prokat bilan shug'ullanamiz. 2011-yildan uje mashina prokatga berishni boshlaganmiz. Lekin boshida bu hali O'zbekistonda avtoprokat degan yo'nalish yo'q edi. Qonunchilikda ham yo'q edi bu narsa. Endi bir amallab ishlab keldik. O'tgan 2018-yilning sentyabr oyidan ruxsat chiqdi. 18 sentyabrdan bizga ruxsat chiqdi. Oficial ishlagani, oficial уже chiqdi avtoprokat degan qonunda, bizning qonunimiz chiqdi. Qanaqa ishlashimizni, kim bilan ishlashimizga haqqimiz bor. Endi buni nima uchun qilindi? Birinchi o'chirib turizmni rivojlantirish uchun. O'sha уже 18-yildan уже endi rost aytasman, avtoprokat deb chiqarishni boshladi. Endi birdan shu mavzuga to'xtalib o'tgandan keyin shu nima qulayliklar, qanday hujjatlar bilan hozirgi vaqtda mana shu masalan avtomobilni olib ketsa bo'ladi. Xo'p, birinchi navbatda bizda yosh. Haydovchining yoshi 25 dan past bo'lish kerak emas. 25 va undan tepa birinchisi. Nimagaki juda yosh bolalar ko'p hozir oladi, haydaydi, boshqa qiladi. Endi har xil muammolar olib chiqadi. O'shanga yosh возрастной ограничение bor. 25 yosh. Da. Dan katta bo'lish shart. Obязательно. Shart. Ikkinchisi staj. 5 yillik haydovchilik staji bo'lish kerak. Haydovchilik guvohnomasi olinganiga 5 yil bo'lish kerak. Kamida, da. Kamida. Bundan tashqari bizda залоговый депозит degan narsa bor. Mashinani olib ketayotganda bizga zalog qo'yib berish kerak. Bu har bir avtomobilga farq qiladimi yoki bir xil summa belgilanganmi? Katta mashinalarimizga sal ko'proq. Kichkinaroq mashinalarimizga kamroq. O'rtacha narxda? O'rtacha 3 milliondan 4 milliongacha. 3 million so'mdan 4 million so'mgacha o'rtacha zalog. Bu avtomobilni o'sha modeliga, o'zini narxiga, tan narxiga qarab, to'g'rimi? Mashinaga. Dalshi? Xo'p, bo'ldi. Agar shu ularga to'g'ri keladi bo'lsa keladi, ko'radi mashinani, yoqadigan bo'lsa o'sha necha kunga olingan bo'lsa shartnoma qilamiz, ofitsial shartnoma. Shartnomada ko'rsatilgan necha kunga oladi, necha pulga olyapti, qancha bizga залоговый depozit qo'yib ketyapti, hammasi ko'rsatiladi. Mashinani tekshiramiz, hamma pullarni kassada to'laydi, haydab chiqib ketadi.
Xo'p, lekin siz o'zi shuni gap aytyapsizki, как будто bu narsa ko'p vaqt ketadigandek. Bu vaqt qancha vaqtda, qancha bu vaqt ajratsa bo'ladi? Keladi, maksimum 15 minut vaqt ketadi. 15 daqiqa ichida bu avtomobilni olib ketsa bo'ladi. Siz aytgan o'sha ular hozir dokument o'zini qanday hujjatlar? Pasport pravasini olib keladi. Pasport prava i bo'ldi. Originalni olib keladi. Biz ko'ramiz, nusxa olamiz unda. Bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak. Boshqa hech qanday dokument kerak emas. Pasport bizda qolmaydi. Pasport bilan pravasini o'zi qo'liga berib yuboramiz. Haydab chiqib ketadi mashinadan. Endi agar u birinchi marta olayotgan bo'lsa, bu narsalar kerak. Agar bizdan o'sha bir marta olgan bo'lsa, bizda bazamizda har bir klient haqida ma'lumotnoma bor. Keldi yoki telefonda aytdi yoki SMS yubordi, Telegramdan yozib yubordi. Menga ma'lum kunga ma'lum mashina kerak, soatdan 2 da kelaman. Bo'ldi, kelguncha dokument tayyor, to'lovlarni qiladi, mashinaga o'tirib haydab chiqib ketadi. Xo'p, bu yaxshi variant bo'ldi. 15 daqiqa ichida siz hozir endi avtomobillar to'g'risiga kelsak, o'zi shu vaqtda shu gapni aytmoqchi edim. Qaysi avtomobillar hozirgi vaqtda sizda necha xil rusumda avtomobillar mavjud? Xo'p, bizni birinchi o'rinda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mashinalarni prokatga beramiz. Birinchi o'rinda, ha? Sparkdan boshlanadi. Spark, Nexia 3, Cobalt, Gentra, Malibu 1, Malibu 2, Captiva 3, Captiva 4. Undan keyin уже chet elda ishlab chiqarilgan bu Toyota, faqat Toyota chiqaramiz. Nimagaki, bizani o'zbekning mashinasiga o'xshab, uncha-muncha buzilmaydi. Juda baquvvat mashina bo'lgani uchun Toyota Land Cruiser Brazilda, Land Cruiser Prado Brazilda itali, Land Cruiser 200 italida. Toyota Previ minivanlarimiz bor. O'zi mana bu ko'rib turgan avtomobillar, mana shu ikkita bo'yi akamiz aytib o'tgandek, Toyota Land Cruiser dedingizmi? Da, Land Cruiser. I bu hozir avtomobillarni endi bir boshdan sizlarga narxlari bor, to'g'rimi? Bularni bu narxlari belgilangan narxlari sizda o'zi price listi bor, to'g'rimi? To'g'ri. Bo'lmasa, hozir men bu yerda qo'yib qo'yaman price listini. Sizlar bemalol ko'rishingiz mumkin. Mana shu price list asosida xohlagan avtomobillarni mana shu 15 daqiqa ichida mana shu rent car prokat avtomobillardan olib ketish imkoniyatiga egasiz. Xo'p. Siz bo'yi aytganingizdek, bo'yi klientlar ham kelganda, siz klientlarga avtomobilni dostavka qilib bera olasizmi? Da. Bu pulli xizmat. Hozirgi kunda Toshkentda bitta dona ofisimiz bor, lekin yaqinda ikkinchisi ochilyapti. Toshkentning o'zida. Da, Toshkentning o'zida. Chunki rent car bilan shug'ullanadiganligi ofis topish juda muammo, chunki katta stoyanka kerak, avtoturargoh kerak. Bunaqa joylar kam. Bundan kuni kamayib ketyapti Toshkentda ham. Bo'lmasa Toshkentda kam. Qurilish ketyapti, boshqa bo'yapti, juda kam. I biz shu mehmonxonalarda joy qilganmiz. Mehmonxonada joy qilganmiz. Tushunarli. Mehmonxonada joy qilganmiz, chunki avtoturargohi katta, bizga to'g'ri keladi, mehmonlarga ham oson. Bizdan saytimizdan mashina oladigan bo'lsa, bron qo'yadigan bo'lsa, biz сразу yozamiz. Так, biz mana mehmonxonada turamiz. Xohlasang, mashina kelib to'xtasang, sanda bu yerda skidka ham bo'ladi. Skidka qilib berasiz. Da, сразу skidka qilib beramiz. Biz orqali kelgani uchun. Avtomatikchisiga. Boshqa mehmonxonalarda ham bor, farqi yo'q. Mashina zakaz qiladigan bo'lsa, aytadi menga aeroportga kerak yoki u mehmonxonaga kerak. Boshqa mana turistda zakaz qiladi, Nukusga olib borib berish kerak mashinani. Nukusga ham. Buxoro, Samarqand, farqi yo'q. Olib berasiz. Da, pulli xizmatu, nu lekin olib chiqib beramiz. Xohlagan joylarga, masalan, Samarqandda bo'lsangiz, Samarqandda ham o'sha buyurtma bersalar, sayt orqali ham bu hammasi yoki Telegram orqali, telefon orqali qilsang bo'ladi. Telefon, Telegram. U bo'yicha pasportni danlarini yuboradi, birdan sizlar dokumentlarni tahqirlagan holda olib borib berasizlar, to'g'rimi? Bu juda ham qulay bo'lsa kerak, albatta ko'pchilik uchun. Eng yana bir narsani so'ramoqchi edim. Bo'ya mehmonlar aytishdi, biza mana shu mashinani olib, pachti 7 kun davomida butun O'zbekistonni aylanib chiqdi deyishdi, to'g'rimi? Kuveytdan mehmonlarimiz keldi. Birinchi marta kelishayotgani yo'q, nomini kelishgan, lekin birinchi marta undan ko'p vaqtga olisha olmagan. Bir kun, ikki kun qaydab ketishgan. Mana hozir bu yildan qaytib kelishdi. 7 kunga mashinani olib ketishdi. Toshkentni aylanishdi, Samarqandni aylanishdi, Buxoroga borishdi, Buxoroni aylanishdi, Termizga borib kelishdi. 7 kun ichida butun pashti O'zbekistonni aylanib ketdi. Faqatgina shu Urganchga Xivaga yetib borish olmadi. Значит, bu borasida hech qanday muammo yo'q. O'zbekiston bo'ylab bemalol mashina olib chiqib ketsa bo'ladi, to'g'rimi? Faqat shartnoma asosida. Shartnoma asosida i ta'm bitta anaqamiz bor. Kunlik limitimiz bor. Mana 7 kunga oladimi, 10 kunga oladimi? Limit kilometraja.
nima deydi uni qilib qo'yamiz. Bir kun ichida mijozlarimizni Nukusga borib kelishi mumkin. To'xtamasdan ikkita bola olib Nukusga borib kelish uchun. Borib kelish mumkin. Bizga bu sahal to'g'ri kelmaydi. Shunisi bor. Avtomobillarni o'ziga yarasha xarajatlari ham bor, to'g'rimi? Xarajatlari bor, amortizatsiyasi bor. O'shanga biz limit qo'yib qo'yamiz. И o'sha limit qancha? Limit hozirgi kunda 150 km. Kuniga, sutkasiga. Lekin 10 kunga oladigan bo'lsa 1.5 ming km bo'ladi. 10 kundan keyin kelgandan 1.5 mingdan ko'p yurib kelgan bo'ladigan bo'lsa, biz unga dopamitni pul to'lashga to'g'ri kelib qoladi. Zash bir kunda hisoblab beriladi 150 km. 10 kunga olsa o'sha 1.5 ming km ni 10 kun ichida xohlasa 1 kunda sarf qilishi mumkin, xohlasa 10 kun ichida. To'g'ri, tushunarli. Xo'p, sizda telefon raqamlaringizni saytingizda yozib qoldiramiz, bo'lmasa kimda albatta kerak bo'lsa ushbu avtomobillar xizmatidan, prokat avtomobil xizmatidan foydalanishlari mumkin bo'ladi. Bu albatta o'zimizni obunachilarimiz uchun. Sizga esa aka rahmat, katta salomat bo'lasiz akajon. Rahmat aka. Samarqandga ham kelinglar aka. Boramiz. Salomat bo'lasiz.